bismillahir rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohim rajab hambaliatoiful marif kitoblaridan bugun sanamiz o'n birinchi noyabr ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'tgan darsda shabon oyi haqidagi mavzuni boshladik shu mavzudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlik ro'zalari haftalik ro'zalari haqida gapirdik endi yillik ro'zalari haqida gapiriladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yillik ro'zalaridan shahbonni ko'p tutardilar boshqa biror oyni ko'p tutmaganchalik eng ko'p shahbonni tutardilar ya'ni ramazondan oldingi oy sahanda oysha roziyallohu anhodan keladi rivoyat rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror oyni ro'zasini komil qilganliklarini ko'rmadim illo ramazonnigina komil qilardilar deganlar va biror oyni eng ko'p ro'zasini shabonni ro'zasini tutganchalik tutganliklarini ko'rmaganman dedilar demak ko'rinib turibdiki ramazondan keyingi eng ko'p tutiladigan oy shabon oyi ya'ni ramazondan avvalgi oy bo'ladi shabonni tutardilar illo ozginasinigina gene qoldirardilar masalan haligi shak kunlari tutilmaydida ro'za yani ana shunga o'xshagan oz kunlar qolardi qolgan kal aksarini shabonni tutardilardeapti yana nasoiy rivoyatida oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga eng ro'za tutishga suyukli oy shabon edi hatto ramazonga ulab yuborardilar deyaptilar albatta bu mubolag'a ulab yuborish mumkin emas ham chunki ramazondan avvalgi yani. bir ikki kun shak kun deyiladi u kunlarda ro'za tutish mumkin emas shahboni oxirida ya'ni budegani o'shandan tashqari u ma'lum ya'ni va yana oisha roziyallohu anhodan uusalamadan rivoyat qilinadi ikkalalari aytishdiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam shahbonni hammasini tutardilar illo ozginasi qolardi degan yani. hammasini desa ham bo'laveradi degan ekanlar bu ham bildirib turibdiki yuqoridagidek shak kunlardan boshqa aksarini tutganlar yana uisalamadan keladi aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki oy ketma ket ro'za tutganlarini shabon va ramazondan boshqasida ko'rmaganman deyaptilar bu ham albatta yuqoridagi shak kunlardan boshqa bo'ladi ho'p shuning uchun ham bir toifa ulamolar jumladan abdulloh muborak va boshqa ulamolar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam shahboni ro'zasini komil qilmaganlar degan fikrni olg'a surishgan ya'ni chunki rivoyatlarda aksar deb kelyaptida aksarinigina tutardilar bunga yana quvvat bo'ladi imom muslimda oysha roziyallohu anhodan kelgan rivoyat oysha onamiz aytganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir oyni hammasini ro'za tutganlarini ramazondan boshqasida ko'rmaganman deganlar madinaga kelgandan degan ekanlar bir rivoyatda madinaga kelganlaridan ki rasululloh l hiaallam umrlarini oxirigacha ramazondan boshqa biror oyni to'liq ro'zasini tutganini ko'rmaganman deyaptilar yana bir rivoyatda keladi ya'ni imom buxor imom muslimni rivoyatida yana osha roziyallohu anhu aytganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kechada qur'onni to'liq o'qib chiqqanlarini va ramazondidan boshqa to'liq biror oyni ro'zasini tutganlarini ramazondan boshqa vaqtda ko'rmaganman deyptilar ya'ni ramazondagina bir kechada qur'on o'qib chiqqan bo'lishlari mumkin va e, lekin boshqa oyda unday qilmaganlar xuddi shuningdek biror oyni komil tutmaganlar faqatgina ramazonnigina komil ro'zasini tutganlar yana imom muslimda rivoyat keladi oysha onamiz aytganlar bomdodgacha rasululloh qiyoma qilganlarini yoki bir oy ketma ket har kuni ro'za tutganlarini ramazondan boshqa vaqt ko'rmaganman deyaptilar sai abbosdan keladi aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vassallam ramazondan boshqa biror oyni komil ro'zasini tutmaganlar deganlar shuning uchun ham ibn abbos roziyallohu anhua ramazondan boshqa oyni to'liq qilib ro'zasini tutishlikdi makruh degan ekanlar abdurazoq o'zining kitobida keltiradi ibn jurayatoa ibn abbos komil bir oy ro'za tutishdan qaytarar ekanlar qaysi oy bo'lsa ham ramazondan boshqa ya'ni aytar ekanlarki bir oyni tutsa undan ba'zi kunlarni qoldirsin der ekanlar va har qancha vaqt takrorlansa shunchalik bitta kunni odat qilib olishdan ham qaytarar ekanlar ya'ni masalan har doim falon kun bo'lsa ro'za tutaman deb odat qilib olishdan qaytarganlar vama'lum kunlarni shunaqa qilib odat qilib yolishdan qaytarardilar va aytar ekanlarki ma'lum kunlarga xoslab tutma der ekanlar chunki mutlaq qaytlab qo'yish bidat bo'ladida oa tutish asli joiz lekin har chorshanba kuni ro'za tutaman deyolsa bitta odam masalan ma'lum kun qilib xoslab qo'yish bu bidat bo'ladi agar aytilsaki qanday qilib rasululloh sollallohu alayhi vasallam shabonni nafl ro'zaga xoslayaptilar holbuki aytganlar o'zlari ramazondan keyingi eng afzal oy muharram oyi deganlarku nimaga endi shahbonni tutyaptilar muharramni aksarini tutmay bunga javob shuki bir jamoat ulamolar bunga javob berishgan bu quvvatsiz javoblar deyapti chunki ular bu javoblariga ularni undagan narsa o'zi savolga undagan narsa haram oylari va xususan muharram shabondan afzal degan fikr ularni bu taqqoslashga undagan ya'ni qanday qilib muharramni tutmasdan sharbonni tutyaptilar degan fikrga o'zi olib borgan narsa muharram afzald o'ylab olish deyapti shuni aytyapti avvaldan o'zi kim aytdi muharram afzal debki bu savolni bersak ya'ni shofiy va boshqa ulamolar mana shunday deganda ya'ni harram oylari eng afzal oy deb turib keyin shundan shu ishkalga kirishgan lekin zohir esa buni ziddidir deyapti ya'ni muharram eng afzal oy emas va shabonni ro'zasi muharram yoki boshqa haram oylarini ro'zasidan afzal bunga dalil imom termiziyda kelgan anas roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'ralingan ramazondan keyingi eng afzal ro'za qaysi deyilngan rasululloh aytganlarki shabon deganlar ramazonni buyuklab shunday deganlar ya'ni ramazonni buyuklashga bog'liqligi uchun ramazonga shavbon bog'liqligi uchun buni rasululloh sallallohu alayhi vasal ana yani shunday qilib ramazonga tenglashtirib buyuklayaptilar ya'ni ibn moji sunanida keladi usoma roziyallohu anhu harom oylarini ro'zasini tutar ekanlar shunda rasululloh sallollohu alayhi vasallam u kishiga aytganlar shavvolni tut deganlar shundan keyin u kishi harom oylarini ro'zasini tark qilib to o'lgunlaricha shavvolni tutar ekanlar endi buni nimaga keltiryapti biz hozir aslida shavvol haqida gapirayotganimiz yo'q shabon haqida gapiryapmiz buni bu yerda keltirishdan maqsadi esa haram oylari mutlaq ro'za tutish afzal emas jumladan muharramda ham eng afzal ro'za tutish o'shanda bo'ladi degani emas shuning uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam hali shavbon tugul shavvolni ham tutishlikni fazlini aytyaptilar usa haram oydan ko'ra shavvolnikini deyem tut deyaptilar isnodihadis ya'ni zaifligi bor lekin boshqa quvvatlanadigan yo'llardan ham kelgan bur rivoyat nima bo'lganda ham mana bu gandiyam, hadis hozir ochiq dalilki harom oylarini ro'zasidan ko'ra shavvolni ro'zasi afzalligiga bunday bo'lganining bu sababi nimaga shavvolik afzal bo'lib ketdi chunki ramazondan keyin keladi u shavbon esa ramazondan oldin keladi shuning uchun ham endi hozir ramazondan oldingi shavbon va ramazondan keyingi shavvol ro'zalari muharram oylarini yoki harom oylarini ro'zasidan afzal bo'lib ketyapti ramazonni o'rab turgan oy bo'lganligi bu uchun bular ho'p endi bu ikki oyni qaysi afzal shavvol afzalmi ro'zaga shavbon afzal aytyaptiki shavbon afzal deyapti nega chunki payg'ambarimiz uni ko'p tutganlar shavvolni masalan hammasini tutmadilaru shavbonni hammasini tutdilar deyarli demak shavvolni ro'zasiki rasululloh uni ko'p tutmay turib ya'ni harom oylarini ro'zasidan afzal bo'lsa yuqorida osomaga aytganlaridek endi shabonni ro'zasiki haram oylaridan afzal bo'lishi muharramdan ham kerak bo'lsa ro'zaga afzal bo'lishi bataiqaalo bo'ladi mana shundan ayon bo'lyaptiki ramazondan keyingi nafllarning eng afzali ramazonga yaqin bo'lganlari ya'ni nafl ro'zalarni u qaysi dedik shabon va shavvon vashuning uchun ham man chunki bu ramazon ro'zasiga qo'shilib ke ketadi hukmda ya'ni fazilatda chunki unga yaqin turibdi shavbon undan avval shavval undan keyin turibdi demak bu go'yoki farz namozlarini avvalida oxirida o'qiladigan sunnanravotiblarni afzallik martabasida bo'ladi biz bu mavzuni gapirdiku masalan oddiy tahajjud afzalmi namozlardan keyingi oldingi sunnan ravotiblar afzalmi sunan rotiblar afzal nima uchun chunki bular farzga qo'shilib turibdi endi xuddi shu qonunni olib ro'zaga ham qo'llayapmiz muharramda ro'za tutish yaxshi yoki boshqa oylarda ham lekin farz ro'zaga ramazonga bog'lanib turgani uchun shavbon bilan shavvolniki hammasidan afzalib ketadi nafl ro'zalar shuning uchun ham aytyaptiki mana farzga bog'lanib turgan nafllar fazilatda farzga qo'shiladi fazilatida ya'ni bu chunki farzni nuqsonini to'ldiradida farzga qo'shilib turgan nafllar namoz bo'lsin ro'za bo'lsin xuddi shungdek man aytyaptiki endi ramazondan avval yoki keyingi shahbon va shavvoldagi ro'zalar ham ramazon ro'zasi hukmida bo'ladi ya'ni fazlidashunday dedik bu namozlardan avvalgi keyingi sunanlar mutlaq sunanlardan afzal dedik ya'ni mutlaq nafl namozlardan afzal xuddi shuningdek ramazondan oldingi va keyingi nafl ro'zalar ham boshqa keyingi mutlaq ro'zalardan nafl ro'zalardan afzal bo'ladi deyapti endi rasulullohni so'zlari bo'lsa ramazondan keyingi eng afzal ro'za muharram ro'zasidir deganini mutlaq ro'za tutishga olamiz biz nafl ro'za tutishga ya'ni nima degani nimadan mutlaq ramazonga dahli yo'q ro'zalar ichida eng afzal ro'za muharramni ro'zasi deb olamiz ammo ramazonga dahl bor ro'zalar ichida eng afzali shabon undan keyingisi shavol mana shunaqab tushunamiz deyapti ammo ramazondan avvalgi undan keyingisi bo'lsa u ramazonga fazldi qo'shiladi deyapti xuddiki rasululloh salllayhi v mana namozning eng afzali farz namozidan keyin qiyomil dedilar bu lekin shuida afzallikni bildirmaydi bunda maqsad mutlaq namozlar ichida ya'ni farz namozga dahli yo'q bo'lgan namozlar ichida eng afzali qiyomulla degani masalan tahayatu masjid tahoratdan keyin o'qiladigan namoz zuho namoz ana shunga o'xshagan nafllarni ichida farzga dahli yo'q bo'lgan eng afzali nima tahajjud lekin farzga dahli bo'lgan farzdan avval va keyingi sunnatlar tahajjuddan afzal bo'ladi yani chunki ular farzga qo'shilib turibdi farzni fazlida bo'ladi jumhur ulamolar mana shunday degan sunotiblardan afzal emas degan ya'ni, yani, yani. tahajjudni ba'zi shofiylargina unga xilof qilgan deyaptixullas maqsad shabonni ro'zasi shavvonnikidan afzal shavvolniki esa harom oylarinikidan afzal dedik shavbonniki endi batariqaalo harom oylarinikidan afzal bo'lib chiqadi agar aytilsaki qanday qilib endi payg'ambarimiz sallohu alayhi vasllami ma o'zlari tushunai eng afzal ro'za dovud alayhissalomni ro'zasi deganlar bir kun tutardi bir kun ochiq yurardi deganlarda lekin o'zlari shunaqa tutmaganlar ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima bunday qilganlar balki rasululloh alialom bir tutsalar uzluksiz tutib ketardilar bir tutmasalar uzluksiz tutmasdilar nimaga e, bunday qilganlar va shavbonni mana hammasini tutardilar deyildi yoki har payshanba va dushanba kunlarini tutardilar nimaga ya'ni davud alayhissalomnikiday tutmasdilar buni payg'ambarimiz o'zlari afzal dedilarku hamma ro'zadan boshqa bir hadisda tavsir qilganlar umrini yarmini tutardi dovud deb tafsir qilganlar endi aytyaptiki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni ham agar ro'zalarini jamlab chiqsak umrlarini yarmi ro'za bo'lib chiqadi garchi bir kun ochib bir kun yopmagan bo'lsa ham deyapti balki oshib ham ketadi deyapti mana mana yani rasululloh ashuronni tutardilar zulhijjani to'qqizini tutardilar rasululloh faqat tarqoq qilib tutardilar bir kun ochib bir kun yopib emas yani tutsalar bir tutib ketardilar dedikku mana tutmasalar bir tutmay ketardilar chunki rasululloh fazilatlik vaqtlarni ixtiyor qilardilar ya'ni masalan bir kun ochib bir kun tutib yuravergandan ko'ra shabon kelsa fazilatli oy deyildiyu ro'zaga bitta qilib tutadilar hammasini o'shani hammasini bitta qilib tutardilar va bunaqa davud alayhissalomni ro'zasini tarqoq qilib tutishni zarari yo'q deyapti bir kun ochib bir kun yopiladigan ro'zani va bir kundan ko'paytirishlikni ochiqlikni yoki ro'zalikni zarari yo'q agar maqsad xususan ro'zadanda afzal ibodatga quvvat yig'ish bo'lsa bu davud alayhissalom ro'zasini tutmaganingiz ham zarari yo'q ya'ni umuman agar maqsad ro'zadanda afzalroq boshqa ibodatga kuch yig'ish bo'lamasalan rasulloh sll ahisallom risolatni ado qilishlari kerak yetqizishlari kerak edi da'vat jihod qilish keraklardi shu risolat yo'lida shuni huquqlarini qoyim qilishlari kerak edi bir kun tutib ro'za bir kun ochiq yurish rasulullohni sollallohu alayhi vsalam bu narsalardan zaiflashtirib qo'yardi shuning uchun ham payg'ambaimiz sallallohu alayhi assallamdan so'ralingan abu qotada hadislarida kishi bir kun ro'za tutib bir kun yani bir kun ro'za tutib ikki kun ochiq yursa mana halbu davud alayhisham emas bir kun ro'za tutib ikki kun ochiq yuradi shu haqida so'ralganda qanidi shunga men toqatim yetsa degan ekanlar demak rasululloh sallallohu alayhi vassallam hozir bir kun e, ro'za ikki kun ochiq yurishga qaniydi deyaptilar bir kun ochiq bir kun ro'zalikka b toqatlari yetmagan demak nimaga toqatlari yetmagan boshqa vazifalar bilan mashg'ul bo'lganlarda abdulloh amirman u kishi toqatim yetadi deb turib lekin qarib qolganlarida a keyin uzluksiz iftor qilib yurardilar ahyonan ro'zaga qudrat topish uchun keyin bo'lsa yana qaytardilarda o'tib ketgan ro'zalarni tutib yuradilar ya'ni jamlab demoqchi bunga demak toqat yetmay qoladi o'sha rasulullohdan ayrilgan vaqtdagi holatlarini muhofaza qilib qolish uchun shunday qilgandilar ya'ni umrimni yarmini ro'za tutaman degan va'dalarini vafo qilish uchun keyinchalik qarib qolsalar bir kun tutib bir kun ochiqqa qodir bo'lmasalar ham yarim umrini tutib yarmini tutmasdan shunday qilib qazo qilib beradilar xullas shunday qilib payg'ambarimiz alallohu alayhi vassallamga agar ro'za kun jihatdan umrlarini yarmini ro'zasi ajri bo'lmagan bo'lsa ham ajr jihatdan umrlarini yarmi ro'zasi ajri hosil bo'laveradi rasulullohga deyapti nimaga undan oshiqchasiga ham hosil bo'ladi rasulullohni ro'zalari va u kishiga ro'zani ketma ket tutishlikni orzu qilganlari bilan ham bu ajr hosil bo'ladi chunki kishi agar orzu qilsa ibodatni shunga himmat bo'lsa qildi yani deb yoziladida ana shuning uchun aytyaptiki orzu qilganliklariga ham ketma ket tutganlik ajri yoziladi chunki rasulullohni bundan to'sgan narsa ro'zadanda mashg'ul ibodatlar deyapti shuning uchun rasulullohga agar hisoblab chiqsakki masalan umrlarini yarimi ro'za bo'lmagan taqdirda ham umrlarni yarmidan ko'pini ham ro'za tutganlik ajri hosil bo'laveradi chunki undanda afzal ajri bor ibodatlar bilan mashg'ul edilar allohu alam demak biz zikr qilgan narsalardan ayon bo'ldiki nimaga payg'ambarimiz shabonni tutganlar boshqa oylarda emas yani sababi aytdikku mana chunki shabon ramazonga bog'liq va boshqa oylardagi haligi bir kun ochiq bir kun yopiqlik ro'zalarini qazosini kerak bo'lsa ya'ni shabonda tutganlar va boshqa ma'nolari ham bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam usomani hadisda ikkita ma'nosini zikr qilganlar sharbonda ro'za tutishni falii birinchisi odamlar undan g'ofil qoladigan oy b deganlar chunki bu oy rajab oyi bilan ramazon oyini o'rtasidagi oy bunga rasululloh ishora qilyaptilarki ikkita katta buyuk oy qurshab turgandan keyin hozir bu oyni ya'ni biri harom oy rajab ikkinchisi bo'lsa ro'za oyi ramazon odamlar bu oydan ya'ni sharbondan o'sha şey ikkita uni qurshab turgan buyuk oy bilan mashg'ul bo'lib qoladi ya'ni uni o'rab turgan ikkita narsani ko'radida odamlar ikkita oyni a bu o'rtadagi bechora oyni ko'pchilik g'ofil bo'lib qoladi unda amal qilishlikdan yani ana shuning uchun aytyaptiki odamlar g'ofil qoladi bu oydan ko'p odamlar rajab oyini ro'zasini afzal deb o'ylaydi chunki nimaga desa harom oyidan deb aslida esa unday emas dedik rajab oyiniki afzal emas a rivoyat qilgan aytganlarki oysha roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vassallamga rajabda ro'za tutadigan odamlar zikr qilingan eka shunda rasululloh alayhialm qani ular shahbonda degan ekanlar shahbonda tutsin deganlar ya'ni endi odamlar u oydan g'ofil qoladi ya'ni shahbondan rajab bilan ramazonni o'rtasida bo'lganligi uchun deganda ishora qilyaptilarki ba'zi mashhur bo'lgan fazilatli zamon fazilatlik makon fazilatli shaxslar gohida undan boshqalar undan afzal bo'lishi mumkin mutlaqmi yoki undagi bir ba'zi xususiyatlar uchun ko'p odamlar lekin undan g'ofil bo'lib e'tibor qilmay yurgan bo'ladi deyapti ya'ni nima demoqchi odamlar mashhurlika qiziqadi demoqchi hadesa ramazonni mashhurligiga qiziqadi rajabni mashhurligiga qiziqadida o'sha bilan mashg'ul bo'lib qolib mana yerda undanda fazilatli shahbondan g'ofil qolib ketadi gohida makondan ham ya'ni palon joyda ibodat qilsam afzal deb o'ylaydida lekin m ma makon bilan ovora bo'lib boshqa ishdan mashhur bo'lib qoladi mana makka mushruklar xuddi shunday bo'lganda kaba bilan makon bilan ovora bo'lib fazilatliligi bilan boshqa tavhidmi ollohni yolg'izlash degan narsalarni unutib qo'yishgan gohida shaxslar deyapti mana qarang gohida shaxslar deyapti ya'ni odam mashhur shaxs bilan ovora bo'lib qolib mashhur bo'lmagan shaxslardagi yaxshiliklardan mahrum bo'lib qoladi xusd qilmaydi masalan mashhurmasligi uchun hozir ko'pincha mana shayxlarda shunaqa bo'ladi ya'ni odamlar dunyoga mashhur shayxlarni shayx deb o'ylaydida de. o'shalarni darsini eshitadi kitobini o'qiydi boshqa bitta shayxni aytsangiz nazariga ilmaydida mahrum bo'ladi o'shandagi ilmdan Rasul, rasululloh sallallohu alayhi vassallam hozir mana shu bir fihga ishora qilyaptilarki odamlar mashhur bo'lib uni ko'tar ko'tar qilayotgan narsalarga qiziqma yani, rajab ramazon mashhur hamma unga qiziqadi uni o'rtasida bitta hech kim e'tibor qilmaydigan g'ofil qoladigan oy bor shabon ana shunga qiziq deyaptilar mana gohida mutloq afzal bo'lib chiqadi kerak bo'lsa maxfiy bo'lsa ham fazilati deyapti mashhur bo'lmasa ham gohida esa bir xususiyati bo'ladi uni ana o'sha narsa uchun afzal bo'lib chiqadi aksar odamlar bo'lsa uni e'tibor qilmay yurgan bo'ladi deyapti va mashhur bilan undan mashg'ul bo'lib yurgan bo'ladi ya'ni mashhur oyga mashhur makonga mashhuryuqoridagidek shaxsga qiziqib mashhur emas odamdagi boshqa yoki joydagi yoki makondagi fazilatlardan mahrum bo'lib yuradi deyapti va mashhuremasdagi fazilatni hosil qilishni boy berishadi bizdaham mulalarga teggan kasal shu mana ular o'sha robitatul alamiya degan ulamolar majlisini olimlari qarzoviy sarzoviy shunga o'xshaganlar to'rtta beshtasi ana shularda ilmni hammasi deb o'ylab olgan mashhurligi uchun endi hali buyoqda qancha dunyoda shayxlar ularni ana shu ayni zalolatiga ko'zini ochadigan ulamolar bor undan g'ofil o'ladi sababi mashhurga qiziqadi odamlar ham bizda xuddi shu kasallik bilan kasallangan mana bunda dalil borki ana shu so'zlarida rasulullohni odamlar g'ofil vaqtni toat bilan obod qilish mustahab bitta qonun bu odamlar e'tiborsiz qoldirayotgan vaqtda ibodat qilish mustahab bo'ladi bu olloh azivajallaga suyuklik bo'ladi bir toifa saraf ulamolari shuning uchun ham ikki xuftonni orasini ya'ni ikki xufton degandan mirod shom bilan xuftonni orasini namoz o'qib shu ibodat bilan obod qilishlikni mustahab sanashgan ekan demak aytyaptilarki ulamolar yuqoridagi hadisdan olishgan kishi shom bilan xufton o'rtasini ibodat bilan o'tqazishi mustahab hop kimdir aytadi qayerdan olindi bu gap dalil nima bu gapga ya'ni shom bilan xufton orasini ibodatin mustahabligga desa chunki odamlar g'ofil qoladi unda odatda shomdan keyin hamma ovqat yeydi boshqa qiladi g'ofil bo'ladi bu g'aflat soati deyapti mana xuddi shuningdek kechaning o'rtasida namoz o'qish ham qiyom qilib afzal nimaga chunki odamlarni aksari ham o'sha vaqt g'ofil bo'ladi zikrdan payg'ambar mlohu alayhi vasalam shuning uchun ham aytganlar agarda ana o'sha vaqtda ya'ni kechani yarmida allohni zikr qiluvchilardan bo'lishga qodir bo'lsang bo'lgin deganlar ana shu ma'no uchun deyapti ya'ni nima ma'no odamlar aksari g'ofil bo'ladi chunki unda demak bitta biz qonun chiqardik odamlarni aksar g'ofil bo'lgan vaqt g'ofil bo'lgan makonni o'shani ajrini istab amal qilish mana bu katta ajr beradi zamon bo'lsin u yoki makon bo'lsin yoki hattoki ilmni ham ishlatsak bo'ladi masalan odamlar g'ofil bo'lgan ilmni odamlarga tarqatish bu afzal bo'ladi hammaga o'z uz o'zidan ma'lum bo'lib yurgan narsalarni gapirishdan ko'ra ana shu ma'no uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam xuftonni kechani yarmiga kechiktirishni istaganlar nimaga chunki odamlar g'ofil qo'ladidi o'sha vaqtda kechani yarmida hamma uxlab yotgan bo'ladi buni tark qilganliklarini endi sababini keyin aytib berganlar yani, nimaga unday qilmadilar xuton kechani yarmigacha kechiktirmaganlar odamlarga mashaqqat bo'lib ketmasin degalr shuning uchun ham rasululloh bir kun sahobalarga chiqib kelganlar ular xufton namoziga rasulullohni kutib o'tirishgan bo'lgan yarim kecha bo'lib ketgan shuna rasululohisllom aytganlarki yer ahlidan silardan boshqa birov kutmayapti hozir deganlar yuqoridagi illatga ochiq ishora bo'lyapti odamlar g'ofil vaqtida ibodat qilish afzalligi mana bunda ishora borki boshqa zikr qiluvchilar yo'q vaqtlarda allohni zikr qilish yolg'iz shu xususiyatga ega bo'lish shaxsda fazilatliligiga ishora bor ana shu uchun ham yunus alayhissalom qissalarida aytdiku ko'rinishdan u kishi qochib ketib yomon ish qilgan bo'lganlari bilan lekin hech kimsani oyog'i yetmagan joyda ollohni zikr qilib yaxshi ish qildilar bu yomonliklarni bosib ketdi ya'ni baliqni qorinida ollohni zikr qildilar hozir xuddi yani shuningdek mana shu qonunga asos solyapti odamlar hech zikr qiluvchi yo'q vaqtda yolg'iz o'zingiz turib zikr qilishingiz afzal bo'ladi deyapti shuning uchun ham bozorlarda ollohni zikr qilishlikni fazli haqida hadis kelgan chunki bozorda odatda zikr qilmaydida odamlar mana e, marfu hadislar va sahobalarni so'zlari ham kelgan abu solih aytgan ekanlar olloh kularkan bozorda uni zikr qilayotgan odamga qarab buni sababi chunki hamma g'aflat u yerda g'ofil bozorda ana shu uchun g'aflat vaqtdia zikr qilganiga qarab olloh uni kuladi deyilyapti endi mana shu narsadan bugun olinadi bugunni bozori ijtimoiy tarmoqlardagi masalan gruppalar millionlagan odamlar qarasa ana shu paytda agar bir kishi o'z nafsiga harom harshdan tiyilishga kafolat bera olsa mana shunaqangi mana qo'shiq aytil yotgan shunaqangi guruhlar bo'ladi kanallar yoki shunaqangi videolar bo'ladi qaralsa million million odamlar ko'rgan ana o'shanaqa joylarga kirib zikrlar qanaqadir bir darslarni yozib chiqib ketihli kerak bu bozorda ollohni zikr qilgandek bo'ladi bugun hamma baqir chaqir qilib yotgan joy gruppalar dunyoviy ahmoqxona shunaqangi o'yin kulgi joylar e, internetda ya'ni internetda mana shunaqa holda bozorda ollohni zikr qilganday bo'ladi odam aytilyaptiki buni ajri olloh unga qarab kuladi deyilyapti ya'ni roziligidan alomat b abu zarni hadislarida keladi uch toifa borki olloh ularni yaxshi ko'radi deganlar bir qavmki kechasi bilan yurib ketishadi sayr qilib hattoki uyqu ularga shunaqangi shirin bo'ladi tengi yo'q bo'ladi hattoki deyaptilar <mimma> degani tengi bo'lmaydigan narsa bo'lib uyqu shunaqa shirin ke kelgan paytda hamma shunday boshni qo'yadida uxlaydi ana shunda ularni biri turadida menga yalinadi degan de olloh taolo uyqu bo'lmasa misli yo'q lazzatdek ko'rinyapti ko'zga hamma charchagan yani, bittasi turadida o'sha odamlarni ollohga yalinadi oyatlarimni tilovat qiladi deyapti de, olloh birinchisi ana shu ollohga eng suyukli kishilar ikkinchisi bir qavm bir lashkarlar ichida bo'ladi bir odamlar mag'lub bo'layotgan bo'ladi ular shunda ularni biri turadida dushmanga yo'liqib to qatl qilinganga qadar sabr qiladi ya'ni hamma qochyapti bu bo'lsa dushmanga yo'liqib qatl qilinganga qadar sabr qiladi mana bunga ham olloh kuladi qarab ya'ni bu ham katta bahodirlik ko'rsatyaptida ya'ni yana uchinchisi bir qavm borki ularni oldiga bir tilamchi keladi bir guruh odamlar hammadan so'raydi hech kim bermaydi shunda bittasi ajralib chiqadida ularni ichidan ana o'shanga sir qilib beradi haligi faqirga mana bu ham ko'p uchraydida masalan ko'cha ko'yda yurgan paytda tilamchi keladi hech kim bergisi kelmaydi o'shanda bitta odam chetga olib o'tib o'shanga hech kimga ko'rsatmaydigan qilib bersa ana olloh unga qarab kuladi deyilngan ya'ni alloh uni yaxshi ko'radi nima uchun end chetga olib chiqib sir qilib beryapti chunki bo'lmasam maqtanishligi ham mumkinda odam hammani ichida berib qo'ysa agar ana shu uch toifa kishilar chunki hammalari ollohga sir qilib muomalasini sheriklaridan ayrilib o'zigacha muomila qilishyapti olloh bilan o'zlarini o'rtalarida ana shu uchun olloh ularni yaxshi ko'ryapti ya'ni xulosa g'ofil qolganlar o'sha vaqtda bular fursati foydalanyapti ana shu uchun ham bu ibodatlar ularni allohga eng suyukli ibodat bo'lyapti bu juda katta fiqh inson demak hayotda kuzatish kerak odamlar nimadan g'ofil dinda o'shani qilish kerak ana shunda katta ajrga erishadi inson xususan da'vatchilar sohasida deyapmiz mana kitob yozuvchilar sohasida hamma qilgan ishni qilib chiqavermaydi davatchilar yok kitob yozuvchilar odamlar da'vatchilar g'ofil bo'lgan da'vatlarni yoki ilmlarni tarqatsa an buni ajri katta bo'ladi xuddi shuningdek endi odamlar g'ofil vaqtda ollohni zikr qilish ham ajri katta yoki odamlar vaqt g'ofil vaqtda ro'za tutishlik ham ajri katta va g'ofil vaqtlarni toat bilan obod qilishlikda bir qancha foydalar bor deyapti jumladan maxfiy bo'ladi u ya'ni hech kimga ko'rinmaydi u odamni amali lekin ixlos bilan bo'ladida hech kimga ko'rinmaganda ixlos bunga foyda bo'ladi nafllarni maxfiy qilib sir qilish afzal de. dedik xususan ro'zani chunki banda bilan robbisi o'rtasidagi sir ro'za shuning uchun ham aytilinganki ro'zada riyo yo'q ekan riyo qilishni imkoni ham yo'qda uni olloh on bilan o'rtadagi ish ba'zi salaflar qirq yil ro'za tutgan ekan birov bilmagan ekan uyidan ovqatini ikkita nonni ko'tarib bozorga chiqib ketar ekan ya'ni uydagilar bozorda yeydi deb o'ylaydida bozorga borib uni sadaqa qiliban ro'za tutvakan bozordagilar uni uyda yeydi deb o'ylaydi uydagilar bozorda de, yeydi bozor deb bozor de, o'ylaydi va ro'za tutgan kishiga saraf solihlar ro'zasini maxfiy bo'lishligi uchun e, bu shunaqangi maxfiy qiladigan ishlarni qilsin degan jumladan ma, mana masuddan kelgan ki u kishi aytganlar ro'zador bo'lib tong ottirsanglar yog'lanib tong ottiringlar ya'ni yoq buyoq'laringga bir yog' surib yaltirab ovqatedi kelib tursin sizlardan deyaptida ro'zalaringni haligi maxfiy qilinglar demoqchi qotalda aytgan ekanlar ro'zador ro'za g'uborini o'zidan ketqizib moylanib turishi mustahab deyapti ko'zlari kirtayib ochligi bilinib o'tirmasligi kerakdai odamlarni oldida abu tayyoh aytadilar men otamga va shu qabilamizdagi shayxlarga yetdim ularni biri ro'za tutsa moylanib olib eng go'zal kiyimlarini kiyib olishar ekan ya'ni ro'zadorligini bildirmaslik uchun yana rivoyatlarda kelgan buni avval ham o'qigandik iyso ibn maryam alayhissalom aytgan ekanlar agar birlaringni ro'za kuni bo'lsa soqollarini moylab olsin to'zib ro'zadorligini bildirmasin deyaptilar lablariga ham moy surib olsin og'zi qurib ro'zador bo'lganligi sezilib qolmasin to qaragan odam unga qaraganda ro'zador emas deb o'ylasin deyaptilar mana ba'zi solihlar ko'p ro'za tutadida shu odam deb tanilib qolgan ekan shunda odamlarga o'zini əzə ro'za tutmagan qilib ko'rsatishga harakat qilar ekan o'shalar hatto ularni birlari juma kunlari odamlar jamlangan joylarda masjidni ichida turib olib shunday obdastani ko'tarib og'zig qo'yar ekanda uni bulbulini obdastani ya'ni jumragini og'ziga qo'yar ekanda ya'ni uni so'rgandek bo'larkan va tomog'iga bir qultum ham narsa kirmasdi deyapti ya'ni o'zini xuddiki ro'za tutmagandek qilib masjidda ko'rsatardi deyapti bir muddat shunday qolar ekan odamlar u kishiga qarab turib o'ylashar ekanki ha suv ichyapti şey ya'ni ro'za emas ekan deb o'ylaredi deyapti holbuki halqumiga undan bir qultum ham kirmasdi deyapti so'ngra shunaqa e, yani, qilib borib endi ro'za tutgan qilib ro'za tutmagan qilib ko'rsatadida odamlarni ha sodiqlar ana shunaqa qay darajada maxfiy qiladi ahvolini va sidq hidi ulardan taralib turadi ma ibodatlarida ya'ni ixlos ro'zador hidi misk hididan xushbo'y uni mo'min qalblar hidlay oladi ro'zadorni garchi qanchalik maxfiy bo'lsa ham qancha unga muddat uzun bo'lsa ro'zadorlik ro'zani hidini quvvati shuncha ziyoda bo'ladi uni qanchalik maxfiy qilmasin baribir haligi mo'minlar uni ro'zadorligini sezib qo'yadi deyapti baribir ya'ni chunki mana bir hadis tarzida ham keltirilgan bu kim nimani sir qilsa olloh oshkora uni ridosini unga kiygizadi ya'ni inson pinxonasida posiq bo'lsa olloh uni hammani oldi baribir posiqligini ko'rsatib qo'yadi qancha o'zini alloma qilib ko'rsatsa ham aksi ham xuddi shunday inson qanchalik tuhmatga dashnomga qolmasin olloh huzurida soliq bo'lsa olloh uni tashqarida baribir solihligini ko'rsatadi yani bu bitta qonun kim nimani sirda qilsa olloh uni oshkorasida ustiga uni libos qilib qo'yadi yani, d bunday qaragan odam birdaniga unda ko'radi solih bo'lsa solihlik posiq bo'lsa posiqlik alomatini yana hikmatlaridan biri nimani hikmatlaridan biri g'ofil vaqtda ibodat qilish hikmatlaridan biri bittasi nima dedik hozir biz ixlos bo'lar ekan g'ofil vaqtdikkinchisi nafsga og'ir chunki g'ofil vaqtda ibdat qilish amallarni eng afzali nafsga og'iri mana shuning uchun ham agar odam atrofida bir guruh odamlar qilayotganini ko'rsa unga oson bo'ladida misol nima uchun ramazonda tav o'qish hammaga oson yigirma rakat o'qiymiz bo'lmasam chunki hamma o'qiyapti hamma o'qiyotganiga qarab odam o'qigisi keladi nima uchun masalan juma o'qish oson nima uchun hayit o'qish oson besh mahal namoz o'qish qiyin chunki sababi hamma qilganda odam qilgisi keladida endi mana Yani, boshqa ramazondan boshqa vaqtlarda qiyomit qilishlikni sababi ajib buyukligini sababi chunki boshqa yo'q odam o'zidan bilib turish kerak unda nafsga og'ir bu deyapti mana amallarni eng afzali bo'lsa nafsga og'ir bo'lgani bu, buning sababi chunki nafs atrofda o'z jinsini hamrohlarini ahvolini ko'rsa o'shalarga ergashadida ya'ni yuqorida aytganimizdek hamma tarovih o'qigandan keyin o'z o'zidan odam odamni ko'ryapti tavovu o'qiyapti u ham tavovu o'qgisi kelib qoladi o'z jinsini hamrohlarini o'sha ishni qilayotganini ko'rgandan keyin agarda odamlarni uyg'oqlari ko'p bo'lsa toatlari ko'p bo'lsa ahli toat ko'payib ketadi o'z o'zidan chunki bunday qaraydi atrofga hamma toat ahli u ham toat ahli bo'lib oladi o'zicha chunki ergashaydiganlar ko'pda unga shuning uchun ham toatlar yengillaydi nafsga oson bo'ladi agarda g'aflat bosganlar ko'paysa atrofda va g'aflat egalari ko'paysa umum odamlar o'sha g'ofillarga ergashadi shuning uchun ham keyin uyg'oq nafslarga ham og'ir kelib ketadi toat uyg'oq nafs deganda murod bu yerda ya'ni g'ofilmas nafs demoqchi g'ofilemas nafslarga ham toat og'ir bo'lib ketadi chunki hech kim yo'q işte ular qilayotgan ishni qilayotganlar chunki ularga bunday ergashayotganlar oz ana shu ma'no rasululloh aam aytgan ma'nokiminkum deganlar qiyomatdan avval ollohu alam mana shu bugun zamonamiz bo'lsa kerak deb o'ylaymiz shu narsani o'sha zamonlarda amal qilolayotgan odamga sahobalarga aytganlar sizlardan elliktalaringni ajri bor nimaga sahobalarni ellikta ajri bo'ladi bu zamonlarda amal qilgan odamlarga chunki rasululloh sahobalarga aytyaptilarki sizlar yaxshilikka yordamchi topasizlar ular topmaydi degan ya'ni sahobalar hammasi bir biriga yordam berib bir birini quvvatlab shunaqa qilganda hozir mana ko'rib turibsiz ahvol qanaqaligini odam yaxshilikka yordamchi topmaydi eng yaqinlari odamni o'zini bu narsada yo'liga o'zi pand berib qo'yadi yaxshilik yo'liga ya'ni ana shu uchun ham yuqoridagi ma'no ya'ni g'ofil vaqtda ibodat qilish buyuk deyilnyapti chunki nafs yolg'iz bo'lib qoladi unda unga qo'shimcha boshqa unaqangi o'ziga o'xshagan nafslar boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lib yurgan bo'ladi mana shu ma'no uchunda aynan hadisda kelgan olloh yosh yigitni yigitlik qaynog'i uni ibodatdan to'smasdan ibodat qilayotganiga qarab ajablanadi deyilgan kuladi deyilgan chunki hozir yoshlikka qo'yib bersa yoshlarga qo'shilib ketishi kerakda yo'q bu yoshlarga qo'shilmay ibodat qilyapti ana shunda olloh unga qarab kuladi deyilgan ya'ni mana shuncha uni tortadigan narsalar bo'lsa ham ajralib chiqib ibodat qilyapti varasulullohlom aytganlar islom g'arib bo'lib boshlandi yana g'ariblikka qaytadi g'ariblarga jannat bo'lsin deganlar nima uchun g'arblarga jannat chunki bunda ham g'arib o'z nomidan ya'ni u qilayotgan ishni qilayotganlar kam ana yani shu uchun ham unga ajr bo'ladi kim ular degandadeganlar odamlar buzilganda ular solih bo'ladigan odamlar chunki atrofda ularga o'xshaganlar kam o'shanaqa jamiyatichida turib soliq bo'lish qiyin ya'ni ana yani shu uchun ularga ajri buyuk bo'ladi sahih musumda hadis kelgan maqil ib yasordan payg'ambarimiz sallllohu alayhi vasalam aytganlar fitna vaqtida ibodat qilish menga hijrat qilishga ke teng deganlar nega chunki fitna vaqtida hamma fitna bilan mashg'ul bo'ladi unda ibodat qila olgan odamlar odamlar g'ofil bo'lgan vaqtda foydali ishni qilayotgan odamlar bo'ladi fitna nima endi hamma vaqtni o'zini fitnasi bor hamma vaqtni o'zini fitnasi bor ana shunaqa vaqtda o'sha fitnalarga chalg'imasdan ibodat bilan mashg'ul bo'lgan odam rasulullohga hijrat qilgan ajrini oladi masalan bugungi kunni fitnasi telefon agar bir inson bugun mana shu telefon balosidan qutulib namozlarini zikrlarini ilmini hamma narsasini joyiga qo'yib borayotgan bo'lsa ana shu fitnadan qochib ibodat qilolgan ajriga erishadi inshaaolloh rasulullohga hijrat qilgan ajrda chunki bu haqiqiy fitna mana qo'lida turgan mana shu internet telefon degan narsalar agar inson shuni yaxshilikka ishlata olsa ya'ni imom ahmad keltirganlar bir rivoyatdadeganlar fitna vaqtida ibodat qilish menga hijrat qilishga teng deganlar buning sababi fitna zamonida odamlar havosiga ergashib ketadi bir dinga qaytmay qo'yadi hamma o'z bilganini qilib yuradi ularni holi johiliyat holiga o'xshab ketadi fitnaga ergashib agar endi shularni ichidan ajrab chiqib bir odam dinini mahkam ushlasa robbisiga ibodat qilsa allohni roziligiga ergashsa alloh norozi qiladigan ishlardan chetlansa mana bu odam haqiqatda johiliyat ahlini ichidan ajralib chiqib rasulullohga iymon keltirib hijrat qilgan odam ajriga ega bo'ladi u kishini amrlariga ergashgandek qaytariqlardan chetlangandek ajrga ega bo'ladi deyapti demak ikkita de sababni o'rgandik mana g'ofillik vaqtida ibodat qilishlikni hikmati ikkita hikmat birinchisi nima bo'ldi odamlar chunki o'sha g'aflat vaqtlarida odamlar e, unda g'ofil bo'ladi deyildi ikkinchisi odamlar unda kam bo'ladi ya'ni odamlar unda hamma o'shanaqa boshqa narsaga mashg'ul bo'lib yurgan bo'ladi nafsga shu uchun og'ir bo'ladi vaiyana uchinchisi masiyat ahli ichidan g'ofillarni ichidan toatga ajrab chiqqan odam gohida hamma odamlardan o'sha odamni deb balo aritiladi hammaga masalan balo kelib turishi kerak bo'lib turgan bo'ladi shu odamni deb hammadan balo ko'tariladi xuddiki u odam ularni himoya qilib ularni daf qilib turgandek bo'ladi bugungi kunda tan olsin tan olmasin yomon ko'rsin yaxshi ko'rsin bu narsani aytishimiz kerak odamlar ko'ziga balodek ko'rinadi terrorist terrorist seni deb boshimizga balo kelyapti deb masalan mujohidlarni yoki da'vatchilarni ayblaydi agar haq dinni ko'targan ana shu mujohidlar va da'vatchilar bo'lmaganda haqiqiy baloni ko'rardi odamlar haqiqiy baloni o'shanda ko'rardi qaydan biladiki ehtimol ana shu haq dinni ko'targan odamlarni deb olloh odamlardan baloni artib turadi mana aytilyapti mana odamlar g'ofil qolgan vaqtda hech kim qilmayotgan ibodatni qilayotgan odamlarni deb olloh odamlardan baloni artib turadi o'sha odamlar ularni himoya qilayotgan ulardan baloni daf qilayotgan bo'ladi shuning uchun ham ia hadislarida kelgan g'ofillarni ichida turib ollohni zikr qiluvchi odam qochayotganlarni ichida turib orqaga qaytmay urishayotgan odamga o'xshaydi deganlar g'ofillarni ichida ollohni zikr qilayotgan odam barglari sovuqdan to'kilib ketayotgan daraxtlar ichida yap yashil turgan daraxtqa o'xshaydi deganlar g'ofillarni ichida de, zikr qilayotgan odam sorid ya'ni sovuq degani qattiq sovuq ya'ni qishda barglari to'kilmay turgan daraxtqa o'xshaydi g'ofillarni ichida ollohni zikr qiladigan odam olloh u uchun hamma ho'li quruq narsalarni adadichalik bo'lgan boshqa narsalarni olloh odamlarni kechiradi ya'ni o'sha odamni deb mana shu odamlarni kechiradi va g'ofillarni ichida ollohni zikr qilayotgan odam jannatdan joyini bilib turadi ya'ni olloh unga shunday karomatlarni beradi jannatdan unga joyi ma'lum bo'ladi demoqchi ba'zi salaflar aytgan ekan g'ofillarni ichida ollohni zikr qilayotgan odam qochayotganlarni himoya qilayotgan kishidek qahramon agarda g'ofil odamlarni ichida ollohni zikr qiladiganlar bo'lmaganda odamlar halok bo'lgan bo'lardi deyapti ollohni zikr qilish faqat subhan alhamdulillah deyishni nazarda tutmayapti de. bu yerda ollohni shariyatini maxfiy qirralarini eslayotganlar odamlarni balosini o'shalar sabab olloh daf qiladi deyilyapti bir jamoat avval o'tgan ulamolarni ba'zilari tush ko'rishgan ekan tushlarida farishtalar tushibdi har xil shaharlarga farishtalar kelgan ba'zilari ba'zilarga qarab aytayapkan farishtalar mana qishloqni yerga yutqizinglar ba'zilar aytayapgan shunda qanday qilib bu qishloqni yerga yutqizamiz holbuki palonchi bor bu yerda namoz o'qib yotibdiku demak mana bundan chiqyaptiki mana bir odamni solihligini deb g'ofillardan balo arayapti garchi ko'rinishdan o'sha g'ofirlarni ko'ziga balodek ko'rinsa ham namozxon odam endi bu narsa tush bo'lsa ham kimdir tushdan dalil olyapsan deyishi mumkin oyat bor bunga lut alayhissalomni halok qilmoqchi bo'lib qavmni halok qilgan farishtalar kelayotgan paytda ibrohim alayhissalom farishtalarga qarab aytganlara lut axir u yerda shu mana bachabozlarni ichida lut borku deganlar farishtalar aytganki biz bilamiz to'g'ri lut bor lekin olib chiqib ketamiz degan demak ko'rinib turibdiki lut alayhissalom bor ekan halok bo'lmagan ular qachon lut alayhissalom uyidan chiqib ketganlar halok bo'lishgan mana buni yana bir tasdig'i oyat degan <mahlan> agar makka mushruklari sizni quvib yuborsa makkadan sizni ortingizdan uzoqqa bormaydi ular degan sizni deb o'zi u makkaliklarni olloh asrab o'tiribdi ya'ni rostdan shunday bo'ldi ham mana uzoqqa bormasdan badrda hammasi o'ldi kofirlar muhimi qisqasi bu tush bo'lsa ham demoqchiman oyatlar uni quvvatlaydi bazlor musnatida abu hurrradan keladi mahlah ollohgan ollohdan azob kutishlikka shoshmanglar deganlar mahlan anillah degani ollohdan azob kutishlikka shoshmanglar ya'ni alloh halok qilib yuborsin devormaydi har narsaga odamlarni fa ibadun rukka agarda ruku qilgan bandalar emziklik go'daklar va o'tlab yurgan chorva hayvonlari bo'lmaganda edi olloh azobni quyib quyib yuborgan bo'ladideganlar ya'ni olloh o'shalar uchun asraydi u azobni shoshiltirmanglar o'shalar uchun olloh asraydi bu hadis zaif lekin ma'nosi to'g'ri yuqoridagi ma'nolar buni quvvatlaydi rivoyati bor masalan nusrat va g'alabalaring rizqlaring zaiflaringdan keladi deganlar mana bu ham xuddi shuni quvvatlayapti shuning uchun ham mana oyatda mana bu oyatni tafsirida aytilgan ekanodamlarni olloh birini biri bilan daf qilib turmasa yer buzilib ketardi deganda shuni mazmuniga kiradiki olloh ahli toat bilan osiylarni himoya qilib turmasa yerni o'zi yo'q qilib yuboradi degan ya'ni agar solihlar bo'lmaganda solihlar bilan olloh kofirlarni qo'yib qo'ymaganda o'zi qachonlard yo'q qilib yuborgan bo'lardi bularni yani ana shu tafsiriga shu mao ham kiradi deyishyaptimana bu shuning uchun ham e, tasdig'i o'laroq qiyomat nimaga hozir qoyin bo'lmayapti chunki solihlar bor qachon solihlar bo'lmaydi tugaydi solihlar ana shunda qiyomat qoyim bo'ladi demak bu gap to'g'ri juda ham faar ya'ni yer yuzini yakson qilib qiyomat qoimd soliqlar bo'lmaganda ba'zi asarlarda kelgan ekan olloh taolo Allah, bitta solih odamni deb uni ahlidan bola chaqasidan zurriyotlaridan atrofidagilardan baloni aritadi bitta solih odamni deb ba'zi asarlarda keladi olloh az aytar ekan bandalarni eng menga suyuklisi mening jalatim yo'lida yaxshi ko'ruvchisi bir birini ya'ni olloh uchun yaxshi ko'rishish va yer yuzida nasihat bilan yuruvchilar va qadamlarida oyoqlarida jumalarga boruvchilar jamoatlarga boruvchilar deyilgan ekan ya'ni o'shalar uchun olloh qolganlaridan mana af qiladidegan hadis bor ya'ni bir oyatda kelgan ekan deyapti mana shu qalblari masjidga bog'langan bo'ladi u solihlarni saharlarda istig'for aytuvchi bo'lishadi agarda bir yer ahliga azob tushirishini istasam o'sha bandalarimga qaraymanda solihlarga umumiy odamlardan azobni burib yuboraman degan mana hozir shu joy tegishli bizga yuqoridagi hadisman makhul aytgan ekanlar modomiki odamlarni ichida o'n beshta işte istig'for aytib turadigan odam bor ekan o'shalarni har birini deb olloh taolo yigirma har kuni yigirma beshtaya'ni e, ma s yuqorida aytilgandek o'n beshta odam har kuni yigirma beshtadan istig'for aytib turarkan deyapti olloh o'sha qavmni halok qilmaydi bir millatni ichida masalan o'n beshta odam har kuni hech bo'lmaganda yigirma besh martadan istig'for aytib tursa deyapti o'sha millatni olloh halok qilmaydi ommaviy bir balo bilan halok qilmaydi deyapti bu ma'noda asarlar judayam ko'p endi nima bo'ldi hozir biz nimani o'qidik bu yerda hozir aslida biz sharbon oyini fazilati haqida gapiryotgandik rasululloh sollallohu alayhi vasallam sharbon oyida ro'za tutishlikni fazlini ayta turib u oyda chunki odamlar g'ofil deganlar shundan biz kirib ketdik bu mavzuga g'ofillikdi ibodat qilishlik hikmatlari haqida uch masalani gapirdik mana ho'p endi yana mavzuga qaytilindi mana shabon oyini yani, ro'zasiga rivoyatlarda kelgan pay'ambarimiz alayhi vasallam shabonni tutishliklarini boshqa bir hikmati ham bor bu shahbonda ajallar ko'chirilarkan ya'ni nusxasi yozilar ekan bugun faloncha odam o'ladi ertaga bir yildan keyin falonchi odam o'ladi deb masalan mana zaif bo'lsada bir rivoyat bilan kelgan osha roziyallohu anhudan rasulhaksar ro'zalari shahbonda edi oysha onamiz aytdilar men aytdim yo rasululloh men sizni shahbonda ko'p ro'za tutayotganingizni ko'ryapman deganimda rasullam aytdilarki chunki bu oyda malakul mavutga kimlarni ruhini qabs qilish yozib beriladi degan ekanlar men ismim ko'chirilayotganda ro'zador bo'lib turishni istayman degan ekanlar ya'ni ismlari ajallari yetib qolsa agar e, maffuzdan malaul matga ko'chirilib berayotganda ismlari ajali yetdi deb masalan ro'zador holatda shu yozib qo'yilishni istayman deganlar yana boshqa bir vivoyatda keladi tut odamlarni umri shabbondan shabongacha kesilarkan ya'ni belgilanadi hattoki bir odam uylangan shabonda masalan bola chaqalik bo'ladi keyin bir ikki oydan keyin holbuki ismi o'zi o'liklarni ichida chiqib bo'lgan bo'ladi ya'ni o'liklarni ichida ajratilgan bo'ladi o'zi ni ismi o'ladi deb o'zi yozib qo'yilgan odam bilmay yuribdi uylanib bola chaqali bo'lib yurgan bo'ladi deyai yana bu ma'noda boshqa rivoyatlar ham bor payg'ambarilohu alayhi vassallam har oydan uch kun ro'za tutardilar gohida o'sha ro'zalarni shabbonga kechiktiradilar hammasini ya'ni oydagi uch kunlarni bitta qilib oxiri shabonda tutardilar oysha roziyallohu anhudan kelgan yana boshqa rivoyatlarda ham oysha roziyallohu anhu aytganlar gohida men ro'za tutishni istardimda toqatim yetmasdi qachon rasululloh tutsalar u kishi bilan tutib berardim deyaptilar m osha onamiz ham qazo ro'zalarini boshqa ro'zalarni rasululloh tutganda tutib beradilar endi mana bu gapga imom muslimda oysha onamizdan kelgan bir rivoyat ishkal tug'dirishi mumkin oysha onamiz aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam har oyda uch kun tutardilar deyapti kechiktirmas degan chiqib qoladi yozi bundan yuqorida biz nima dedik shabongacha gohida kechiktiradilar har oydagi uch kun ro'zani dedik nima bo'lsa ham e'tibor qilmay tutardilar shuni deganlar qarangm ya'ni qaysidan bo'lsa ham o'sha oyni uch kunini tutardilar degana'ni qaysi kunidan bo'lsa ham oyni qisqasi uch kun tutardilar degan yana bir rivoyatda oyisha onamiz aytganlar men payg'ambarimiz salllohu alayhi vasalamni biror oy komil tutganlarini ramazondan boshqa vaqtda ko'rmaganman biror oyni ochiq yurganlarini hech undan ro'za tutmay yurganlarini ham ko'rmaganman hamma oydan ro'za ham tutardilar ochiq ham yurardilar deyaptiman to ollohni oldiga ketgunlaricha shunday bo'lganlar deyaptilar endi qanday jamlaymiz qisqasi hozir har oyda uch kun tutgan degan rivoyat kelyapti bir rivoyatlarda bo'lsa ba'zida rasullam tutmasdan shabonga kechiktirib sharbonda tutib bergan deyilyapti qanday jamlaymiz ba'zi oylarda uch kunga yetmagan bo'lishi mumkin deyapti tutganlar lekin uch kunga yetmagan o'shanda endi qolib ketganini shabbonda to'ldirib bergan bo'ladilar agar har oydan uch kun tutgan bo'lgan taqdirlarida ham dushanba payshanba kuni bilan tutganlar deyapti o'shalarni nazarda tutgan oysha onamiz uch kun tutdilar deb endi xos uch kun borku o'zi har oyniki ana uni ehtimol kechiktirib shabona tutib berganlar dushanba payshanbaniki bilan qo'shib nima bo'lganda ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam qisqasi amallari doimiy bo'lgan agar nimaiki nafl amallarini o'tqazib yuborsalar qilmasdan bajarmasdan qazo qilib berganlar uni nafl bo'lsa ham ya'ni xuddiki mana namozlarni sunnatlarini ham qazo qilib berardilaru buni o'tdikku qiyomi kunduzi zuho vaqtida qazo qilib berardilar xuddi shuningdek shabon kirsa ham qolgan oylardagi tutmagan nafllarini qazo qilib berardilar shabbonda tutib berardilar nafllarini to'liq qilardi yillik nafllarini ya'ni ramazon kirishidan avval endi oysha onamiz ham rasululloh shabbonda ana shu ko'p ro'za tutib qolganlarini g'animat bilib oysha onamiz ham zimmalaridagi ramazonni qazosini boshqani e, hayz vaqtidagi qazo qilgan ro'zalarini shabonda tutib berar ekanlar demak qarang oysha onamiz ham bir yilga yaqin kechiktirib ramazon eski ramazonni qazolarini sharbonda tutib beryaptilar chunki nimaga bunday qilganlar e'tiborsizlikdanmi yo'q boshqa oylarda oysha onamiz rasululloh bilan mashg'ul bo'lganlar rasululloh ukishni istagan bo'lishi işte boshqaligi uchun tutmaganlar chunki ayol ro'zasini erini hozirligida erini iznisiz tutmaydi yani ana shu uchun oysha onamiz ham tutmay yurib yurib to rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari har kuni ro'za tutadigan oy sharbon kelsa o'shanda tutib beradilar deyapti demak kimgaki shabon oyi kirsa zimmasida nafl ro'zalar qolib ketgan bo'lsa qazo qilib berish mustahab bo'ladi mana bitta yaxshi natija chiqdi mana shu shabon oyida farzlarmi yoki naflarmi qazolar qolib ketgan bo'lsa tutib berish kerak ramazon kirmasdan turib toki ikki ramazon o'rtasidagi ro'zalaringizni to'ldiring deyapti mana nafllarni ya'ni kimni zimmasida agar ramazonni qazosi bo'lsa endi u farz uni tutib berish nafllarni biz mustahab dedik shunchaki ramazonni qazosi bo'lsa u farz kelasi ramazondan avval qudrat bo'lsa tutib berishlik shart keyingi ramazondan kechiktirib uborish joizmemas zaruratdan boshqa vaqtlarda ya'ni o'ta qattiq kasal bo'lib ketib masalan boshqa bo'lsa yoki ayollar mana tinimsiz tug'adi har yil ana yani shunda iloji yo'q endi ikkinchi ramazongacha ham tutolmay qoladi keyin kechiktiradi narigi ramazondan keyingi ham ana yani shu zarurat holatlari bunday jozot bundan boshqa vaqtlarda dangasalik qilib keyingi ramazondan ham kechiktirib yuborish joiz emas agar shunday qilib qo'ysa ya'ni keyingi ramazondan ham qolib ketdi qazosi ikki ramazon o'rtasida bir uzuri borligi uchun masalan ya'ni kasal bo'ldi tuzalmadi yuqorida aytganimizdek tinimsiz tug'di ayol kishi masalan endi ikkinchi ramazondan keyin qazo qilib berish kerak bo'ladi lekin qazo qilib berganda boshqa qo'shimcha kaforot boshqa narsa yo'q unga agar uzrsiz qazo qilgan bo'lsachi endi ikkinchi ramazondan ham o'tkazib yubor yuqorida uzurlik bo'lsa kafforat yo'q dedikda de. keyingi ramazondan qolib ketsa uzrsiz qolib ketsachi keyingi ramazondan ham ba'zilar aytgan ekanki qazosini keyingi ramazondan keyin tutib beradida uzrsiz keyingi ramazondan keying o'tq qazoni kafforat beradi taom beradi har bir kungi bitta miskinni qonini to'yg'izadi degan ekanlar bu imom molik va shofiy va ahmadni so'zlari shunda bir dalillar bor o'sha dalillarga suyanib aytishgan ba'ziar aytganki qazo qilib beradi fidya lozimemas degan ekan bu abu hanifani so'zlari keyingi ramazondan qolib ketsa ham demoqchi ya'ni ba'zilar aytgan ekanki taom beradi qazo yo'q degan ekan bular endi aksini aytyapti umuman taom beradi kafforat qazo yo'q deyapti bu zaif so'z lekin qazo bor ya'ni ramazon ro'zasini keyingi ramazondan qolib ketsa ham qazosi bor endi bu gap tugadi yangi mavzu shabonni ro'zasini yana bir boshqa hikmati bor shavbonni ro'zasi ramazon ro'zasiga tayyorlov bo'ladi deyapti shug'ullantiradi odamni chunki ramazon ro'zasi kirib kelganda mashaqqat va qiyinchilikda bo'lmaydi u odam balki pishgan bo'ladi ro'zaga va unga odatlangan bo'ladi malol kelmaydida va shahbonni ro'zasi bilan qalbida ro'za halovati lazzatini totgan bo'ladi totgan bo'ladi ramazon ro'zasiga kirganda quvvat g'ayrat bilan kiradi o'lamsa bo'lib haligi ramazonda g'ofil bo'lib qolmaydida ya'ni tozalanib kirgan bo'ladini yani. endi shabbon muqaddima bo'ldi dedik ramazonga to'g'rimi ana shuning uchun ham ramazondagi ishlar shabbonni ham qilishlik kerak bo'ladi masalan ramazonda ro'za tutamizmi shabbonda ham ro'za tutamiz ramazonda qur'on qiroat qilishimiz kerakmi shabbonda ham qirat qilish kerak bo'ladi deyapti nima uchun chunki ramazonni kutib olishga tayyorgarlik hosil bo'ladi va nafslar allohni toatiga rozi bo'lib kiradi mashaqqat bilan emas ana yani shuning uchun ham anasidan kelgan zaif bo'lsa ham bir rivoyat musulmonlar shabon kirsa mushafga tis cho'kib o'qishar ekan xuddiki ramazon kirgandek va zakotlar mollarini chiqara boshlashar ekan mollar zakotlarini miskin bechoraga ramazon ro'zasiga quvvatli bo'lsin deb yana shu bilan birga ya'ni, yani yuqoridagidek ramazonga tayyorgarlik bo'lsin deb qur'onni chunki ramazonda o'qilinganidek shabondaham o'qib o'rgatiyapti o'zlariniana salmati ku aytgan ekanlar shabon oyi qorilar oyi ya'ni qur'on o'qish kerak bu oyda degan xuddiki ramazonda o'qish kerak bo'lgandek habib ibn abu sobit agar shahbon kirsa aytar ekanlar qorilar oyi kirdi der ekanlar endi hozir ramazonda zulg' o'qiydi odamlar asli sharbondan boshlash kerak bo'lyapti mana amir i qoysil mulaiy shabon kirsa do'konni berkitar ekan qur'on qiroatiga bo'shab o'tirarekan shabondan mana hasan ibn sahl aytarkanlar shabon aytar kan ey robbim endi majoziy gapda bu oy aytar ekan go'yoki meni sen ikki buyuk oyni o'rtasiga qo'yding ya'ni rajab bilan yani ramazonni o'rtasiga menga nima mukofot bor deb shabon oyi aytgan ekan shunda olloh aytgan ekanki men qiron qiroatini senga qildim demak haqiqatdan mana shabon qiroat oyi bo'lyapti shuning uchun h aytyaptiki sharafli vaqtlarni qo'ldan boy bergan odam zoya qilgan odam yomon amallar bilan to'ldirgan odam naqadar yomon narsalar bilan to'ldiribdi mana shu sharbon oyidan boshlab endi bu yaxshi amallar bilan to'ldirish kerak to ramazon kirishligiga tayyorlanishlig kerak deyapti xullas ramazon oyiga taalluqli bo'lgani uchun sharbon oyida ham ro'za tutish aksarini tutish mustahab bo'ldi sunnat bo'ldi rasulullhsunnatlari ba'zi kunlarini shak kunlari shunga o'xshagan kunlardigina qoldiriladi qolgan sharbonni aksarini tutishlik sunnat va mustahab amal ho'p mana endi shu mavzu tugadi endi sharbonni yarmida bir ibodatlar bormi xuddiki layatu qadrga o'xshagan yoki bir xos ro'zalar bormi shu haqida gapiriladi inshaalloh kelasi mavzuda mana shundan boshlaymiz